Пёстра, shved, eston qorolasidan so'ragan ukalarimiz uchun, xudo xohlasa, chempionlari sigirlardi, akalar. Bolasi buqasidan, eston to'rt yuragidan. Voy, joning sog' bo'lgur. Chempionidan aka, eston boqaman, qaymog'ini olaman deganidan. Uni qarang. Buqa yomonidan, lak bosadiganidan. Qorolasidan so'ragan Bosh qarang aka, 25 talik molni boki. Obunachilar, Красный Пёстра hozirgi kunda, xudo xohlasa, trendga Chempionidan aka, bolani qarang, ichki ketdi, ichki ketdilar yo'q. Yo'nalishiga sigir so'raganiga tishlari 8 kurak. Bola nima deyapti? Sementallo deganiga. Bola nima deyapti aka, sementalidan aka. Assalomu alaykum, hurmatli Tilla Oz kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Hafta kuniga seshanba, 2025-yil, xudo xohlasa, bugungi sanamiz inshaalloh, akalar, 18 noyabr, Farg'ona viloyati Quva tumani, Красный Пёстра deganlaridan, Eston deganidan, Qoraolasidan deganidan, voy, shvetidan, akalar, mana qarang, terilganini. Bolasi Shved, sementalidan deganidan Qoraola, aka. Eston, Красный Пёстра. To'rt bosh sigirimiz bor, to'rovi ham zotga so'raganlariga buqalaridan, akalar. Farg'ona viloyati Quva tumani Quvandiyali sentrida Doniyor Dangal ukamiz xonadonlariga tashrif buyurganmiz. Hurmatli aka ukalar, bir donadan laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldizaverasizlar, akalar. Xudo paki tushib ketdi, ayam tegib ketdi. To'rt bosh. To'rt bosh bugun aka, assalomu alaykum. Tillo kam obunachilari. Aka, yaxshi kayfiyat baribir yaxshida. To'ppa to'g'ri. Assalomu alaykum, Tillo kam obunachilari, musofirda yurgan hoji ona, hoji otalarim. Hammalari yaxshimi aka? Charchamasdan aka. Мощный. Tuzukmisiz, o'z Qalay? qalaysiz? Charchamang. Конкрет. Aka, mana yana bir kunni o'tkazib, erta tongda mana yana aka ishga tushdik. To'rt boshdan. Ha, yana mana to'rt bosh aka, mana u Estonni o'tgan safar hali 39 qo'ydik-ku. O'shani necha kichikroq ekanmi? Bir xil Go'zal birinchi aka. bolasi bu ham. Bu ham Bola novvos. buqa. Bola buqa Birinchi bunday. qoringa. Nechi Birinchi pul qorin. narxi, Doniyor? Narximi? Narxi arzon. Мощный mi? 35 millionda pastida hammasi. Gap yo'q. Bitta bor. Endi ochig'ini aytaylik, bitta bor 35 necha ustirog'ida. U ham 35 qilib beraveraman. Mayli, hojona, hojatalarim duo qilsa. Videoni oxirigacha ko'rib aka. Laykni bosib tursa aka, o'ta arzon qilib beraman. Korzinkadan qidirib topisholmaydi bunaqa narxlarni. Ketdik, Maza sizlarni qilib sog'ib ko'rsataman. o'tishadi. Boshlandi. Shvetimizdan boshlaylik, akalar. Oching. Mo'l qarang. Voy, joningizdan. Mana aka. Конкрет. Mana aka. Hoppa, ikkinchi sigirimiz 8 kurak, akalar. Estonellosidan. Hoppa, 2 kurakmi? 4 kurak aka. To'rtinchilari hali yetmabdi. Birinchi bola aka. Mana ona 6 Olti. kurak. Voy, Ikkinchi bola. Buqa xonajin? Buniki xo'nachi aka. Buniki xo'nachi. 3 ta novvos, 3 ta buqalilar aka. 3 ta buqa. 3 ta buqa. Yetalab ko'rsataveramizmi? Yetalab ko'rsataveramiz aka. Videoni oxirigacha ko'r. Etidan so'raganiga tishlari 8 kurak. Bola nima deyapti? Sementallo deganiga. Bola nima deyapti aka? Sementalidan aka. Voy, jonim. Ena shvetidan. Nechta sut, Doniyor? Rahmatli aka, 16 ta sog'ilyapti hozir. 16 ta 10 sog'ilyapti. qarang. Turib uni qarang. Hay, joning sog' bo'lsin. Mana uni qarang. Uni qarang. Akalar, arzisa bitta layk bosish esdan chiqmasin. Mana shunaqa buqalar hammada bo'lsin. Rahmatli aka, enasini pulini 5 oyda indamay qoplab beradigan toza sementalidan aka. Bola 16 ta sutga tishlari 8 kurak, bola buqa. Yemoq ichmog'i Maqa qarab torting, yemoq ichmog'ini o'zi mana aka aytib turibdi-yu. Usib tepib yemasa ichmasa bekorga aka mollar. Uni qarang. Bolani qarang aka, uni. Boshni qarang. Bir mahal tepib ustlari. yemasa ichmasa bekorga. Bola buqa. Doniyor aka, shitir shitir, dangal dangal. Narxi aka Nomingizga yarasha. 32,5 kami bor. Otingga. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка. 16 litr sut, bola semental, 32,5 kami bor. Butun O'zbekiston bo'ylab yana simidan dast. Akalar, narxi tushgan bo'lsa, otangga rahmat deb yozib Buni keting. qarang, boshni qarang aka. Dimlandisi bo'lgan yo'q aka. Mana buni qarang. Qancha sig'adi-yu. Yaxshi qarasa aka, 18 taga chiqarib olsa bo'ladi rizq Allohdan. Boqsa 18 taga chiqarib, otangga rahmat desin. Buqa yomonidan, lak bosadiganidan. Qorolasidan so'ragan Boshni qarang aka, 25 talik molni boki. Voy, joningdan. Doniyor, bugun assortimentga yomonlari kelibdi-yu. Aka, hojona, hojotalarim duodan charchashmasin. Ya otangga qo'y. Uni Bola qarang. buqa, bu qarang. Buqani qarang, panda. Qo'yinchi. Ko'tar bitta. Bitta yuruvini ham ko'rib qo'yaylik bolani. Nechta sut, Doniyor? Bokiga qarab turib 20 litr sut aytsangiz ham aka arzaveradida. Lekin men berayotgan sutini aytaman. Boshni qarang. Bolani olib keling, Tillo, bu tomonga. Ha, olib keling bolani. Mana bu qarang. Necha kunlik bu? Bolasi bugun aka 4-kun to'ldirib 5 sutkalik bo'ladi bolasi. 4 kunlik to'ldirib 5 sutkalik. Ha. Panda. Molni qarang aka. Panda. Uni qarang, molni qarang, sog'lomda mol aka. Oh. Joning sog'. Yugurishi, xaltasini qarang, aqa baqa o'ynashini aka. Kenguruyda xaltasiga o'xshaydi. Doniyor, nechta suti? 17 ta sog'yapman aka. 17 ta sutga, tishlari 8 kurak, bola 5 kunlik buqa, hurmatli aka ukalar. Qora olasidan so'raganiga. Bolasi pandasida. Bolani Doniyor, qarang, bola o'zi to'lab beradigan. Enasini ham ushlang, bo'ldi. Bitta joyga go'zal ushlab ekan bering. bor. Enasi. To'xtating tilni. Uni qarang. Qonni ikki yonga ayrilib ketibdi. Aka, molidan qolgan nushqutini emas, qo'yidan qolgan nushqutini yemasa bekorga beraman. Bolani bering-da menga. Enani to'rtta tutami, to'rtta joyida. Yelinlar nihoyatda yumshoq. Bu 5 sutkali bo'z edi, qarang aka. Super ekan. Chempionidan aka. Kekirtirib yuboradi aka, maza qilgizdiradi. Go'zal aka. Narxini aytaymi? Narxi eng zo'r joyi shu narxida-da. To'ppa-to'g'ri. 32,5 million bu ham ketdi O'zbekiston bo'ylab, ikkovi ham jupiga 32,5 dan nechi pul bo'ladi? 500 ming o'tib bering mana shuni. Aka, 500 ming emas. Hojona hojatdan telefon qilsa, samadan o'tib beraman. Yo'q, Bor baraka aka, maza qilib sog'ib ichsa bo'ldi. Bolasi buqasidan, Eston 4 yuragidan. Voy, joning sog' bo'lgur. Chempionidan aka, Eston boqaman, qaymog'ini olaman deganidan. Uni qarang. Oting Novvos bor. formada aka. Bola Uni buqa qarang. akalar. Bolani qarang. Necha kunlik bu? Bolasi aka bugun 3 sutkani to'ldirdi. Birinchi qoringa 4 kuraylik akalar. Boshini qarang, novvos formada aka. Kallalarni olib qo'ying buni. Qurchaq ekan mochi. Bola ham Estonidan. Bola ham Tilloga Estonidan. bering-da do'stim bolani, onani. Ha, Uni mana qarang. sizga mol yetalash tillo bola ko'rsatsin. Buni qarang, boklarni qarang. Bola qo'yib olib yuribdi aka. Uni qarang. Nechta sog'dik? Rahmatli aka, bir mahal sog'yapmiz. Bir mahalni bolasi emayapti, 6,5 litr sog'ilyapti bir mahalda. Bir mahalligida. Ha, ikki mahalda endi 10 tani ustida beraveradi xudo xohlasa. Qurchaq ekan bola. Uni Akalar, qarang. 4 kuraylik birinchi qoringa. Buqa formada aka. Molni xo'raligi bor-u. Qo'yni ham hijolat qilib yuborar ekan aka. O'tganda Eston talamon bo'ldim. 41 millionga aylanib ketdi aka u mol. Egasiga bor. Ha, o'sha lekin mana uni qarang kallalarni. Bu ham o'sha bilan bir xilmi? Ha, bir xil. Faqat bu jicha anaqaroq, ha? Kichikroq. ekan. Yosh narsa ekan. Yoshda hali ko'cha. Doniyor, nechi pul? Narximi aka? Ha. Bo'lsa bir yo'li korzinka narxda bo'lsin, optim narxda aka, bu ham 32,5 kami bor. 32,5 kammi? Bitta narsa aytaymi? Uchovi 97,5 million bo'ladi. Bitta narsa aytaymi Bitta aka? joyga olganga nechi pul uchovi? Uchovunimi? 95 millionga butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beraman. Endi aka, 3 taga emas, 2 taga olaman, ikkita olishga qurbim yetadi deydiganlar bo'lsa aka, 32 milliondan ikkitasi ham ketaveradi aka. Xayri bor. Xayri bor yana g'ij-bij aka. Nega? To'rtta tutami joyida u qarang. To'rovi ham Zo'r narsa joyida. ekan lekin. Rassomni qo'liga qalam bersangiz ham bunchalik chiroyli qilib chizolmasa kerak menimcha. Kelajagi ancha bor akalar. Hali simidan oldinda. Yosh narsa Ha, ekan. simidan oldinda hali. Bola Siz ham bilan bizni qaritadi xudo xohlasa. Ketdik. Красный пёстрый ga navbat. Obunachilar, Красный пёстрый hozirgi kunda xudo xohlasa trendga Chempionida aka, bolani qarang, ich ketib, ich ketdilar Zot yo'q. yo'nalishiga sigirlarimiz xudo xohlasa 6 kuraylik. Bolasi Xunaji yo'q. Xunaji aka bunisi. Endi zot olish kerak, bulardan ko'paytirish kerak aka. O'z buni zotini bilasiz. 1.30 plyuslari bilan akalar. Bokini Bemalol qarang, jonivor. 1.35 chiqarsa ham. Aylantiring bitta mashaqqa qarab qo'yib yuboring. Aha, bitta yurish. Davrada o'ynab bersin. Bular orqangga Bugun uncha portlatadi tushmaydi. xudo xohlasa aka. Uni qarang. Doniyor, Ketdi. nechta suti bor? Aka, 15 ta sog'ilya. 15 ta sog'iladi. Mani totib ketyapti bolasi, qarang. Bola xonajin. Mo'chakka. Mo'chakkadan yetalab bering. Mo'chakka. Qarang. Uni qarang. Akalar, Chempionidan zot aka. yo'nalishiga, sut yo'nalishiga xudo xohlasa. Qaymog'i вообще zo'r ekan aka. Qaymog'i bor-u. Bo'ldi, ashetda ushing. Go'zal ular. To'ri tutami ham to'rtta joyda yumshoq yumshoq maza qilib sog'ib Apparatda ichadigan. sog'ib ko'rmadingmi? Yo'q, endi bizda apparatda sog'ilgan yo'q, lekin sog'sa turaveradi. Odam, apparat umuman tanlamaydi. Tutamlarni qarang, jonivorni. Maza qilib sog'ib ichadi. Kallalarni bitta ko'rsatib qo'ying. Dunyoni go'zallik qutqaradi desa, mana shu molni ko'rsataveraman. Mana shu molni ko'rsataman aka. Bolasi ham aka, bilasiz, men hali novvos bolali mol olaman, lekin xunajini ham aka, hali foyda qilaydigani bo'lsa olaman. Zo'ri. Ha, zo'ri bo'lsa, bitta Mana. bo'lsin, zo'ri bo'lsin deydi-yu. Urug', zot, Bu qarang, zotni qarang. sifat, sut deydi. 15 ta sut akalar, 6 kura. Bola Chempioni. xonajin. Nechi pul? Mana shu moldan tirnaqchalar ayb topisholmaydi. Doniyor, nechi pul? Narximi aka? Uchovi omon yomon bo'ldi. Buni ham bitta o'xshatib beringchi. Buni ham yomon qilib, zo'r qilib yuboraman aka, yomon emas. Xonajinlarni ham ko'ryapmiz, falon pul o'lyapti. Aka, 35 million videoni boshida katta gapirdik, to'g'rimi aka? 35 million, 30 bitta bor, 35 ustida, mayli uni ham 35 qilib beraman dedim. Mayli aka, videoni boshida katta gapirdik. Hojona, hojatlarimiz aka, maza qilib sog'ib ichsin, musofirda yurdik, aka ukalarim bor-u. Yayrashib yuborsin aka, mol oldim deb. 35 million kammi? Ha. O'zi aka, xonajini ham ko'ryapsiz, 32, 31 bo'lyapti xonajini. Shunaqa. Ha, bu mana yonida tayyor aka. Ertaga mana dekabr kirib kelyapti, sut qatig'i ham o'sha pul bo'lishni boshlaydi aka. Уже pul Sut bo'lyapti. sut qatig'ini sotib Ha, maza qiladi. Aytgancha akalar, qaysi viloyatda и qaysi rayonlarda sut nechi pul bo'lyapti? 1 litr yog'li sut, iltimos, kommentariyada yozib ketinglar, akalar. Endi Bizda hozir 10 mingmi? Ha, 10 ming. 10 ming bizda. Bizni quvamizda 10 ming. Sutni qatig'ni, anaqa sutni qaymog'ida aka yorib yuboradi. Bu o'zi ham yaxshi bilasiz. Buni boqqan o'zi biladi-yu. Maqtash 35 kerak, kam bor zoti bor. O'zbekiston bo'ylab доставка. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка si. Menda zoti bor aka, 38, 39 demayman. Bugun hozir Красный Пестра, Shved, Qora ola российский, Eston hammasidan to'planibdi. Hammasidan to'plandi aka. Mollari Bugungi bu mollarni aka bitta-bitta olishadimi, alohida olishadimi, оптом oladimi? Olishadi-yu aka. Cho'ntagida qaytadi puli. Telefon qilsin, alo desa, uyida kutsin molni, puli yonida qoladi. Sog'ib beraveramiz. Sog'ib beraveramiz. Obunachilar Красный Пестра so'raganiga idirish boshlandi. Eston so'raganiga idirish boshlandi. Qora olasidan so'raganiga bolasi buqaliklaridan idirish boshlandi. Uchovini ham birdaniga idirib, birdaniga sog'ib beramiz. Obunachilar, xudo xolasa boshlandi. Красный Пестра deganlariga Eston bolasi buqa bo'lsin, birinchi qoringa to'rkurak bo'lsin, yuvosh bo'lsin degan fikolarimizga. Bo'lsa shunchalik Bu tomonda yuvosh bo'lar. Qora olasi bolasi buqasidan bo'lsin deganlarga uchinchi sigirimiz, akalar, birdaniga uchovini ham idirib, uchovini ham sog'ib ko'rsataveramiz, akalar. Oldida, yonida, orqasida hech kim yo'q. Xotirjam ko'rib ko'rasiz mana. Uzoq-uzoq kadrlardan bemalol Munajim e'tiborlarga ko'rsataveramiz. Akalar, xudo xolasa sog'ilib bo'lsa videosini ulab ko'rsataveramiz e'tiborlarga. Obunachilar, xudo xolasa uchov sigirlarimiz sog'ilib bo'lindi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi sigirlarimiz. Mana Tillo aka. Akalar, o'rtadagi sigirimiz sutlari. Bunisi ham bo'ldimi? Bunisi ham bo'ldi. Chempioni aka. Qora olasi Красный Пестра niki bu. Laykni bosishaveradi. Ana uchinchisi. Shvedga navbat, xudo xolasa. Obunachilar, xudo xolasa shvedimizga navbat. To'rtinchida chiqqan sigirimiz. Buni ham chiroq qilib iydirib, sog'ib ko'rsatamiz e'tiborlarga. Bola buqa. Aziz obunachilarimiz, xudo xolasa to'rtinchida chiqqan sigirimiz, shvedimizga navbat, bolasi buqaligiga. Xudo xolasa buni ham chiroq qilib sog'ib, e'tiborlarga ko'rsatib o'tiraveramiz. Hurmatli aka ukalar, xudo xolasa shvedimiz ham sog'ilib bo'lindi inshaalloh. Tillo aka, bitta yerini qoldi bolasiga. Ha, bittasi qoldi. Ha, bittasi qoldi bolasiga. Yo'q, voy, mana shuni bitta qo'yib bering, bitta dili yayrasin, ey. Rangini qarang, ey buni. Shvedki baribir go'zal bo'ladi. Qaymoq, qaymoq. Voy, uni qarang. Joni sog' bo'lsin. Mana shu konkret ekanmi aka? Go'zal. Aka maza qilishadi. Shuncha videoni boshida aytdim-da. Bugungi mollarni olgan odamning puli cho'ntagida qoladi. Joni sog' bo'lsin.